22 yanvar Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoning birinchi raqamli promotionida chempionlik jangi. Og'ir vazn chempioni Francis Ngannou divizionning birinchi raqamli jangchisi Cyril Gane'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Titanlar jangidan daromad ishlab olish uchun kommentariyadagi Muspet sayti orqali ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan pul ishlab oling. Registratsiya paytida Vodiy TV promokodini kiritsangiz qo'shimcha bonusga ega bo'lasiz. Ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi.